Assalomu alaykum, Humoyun usta uz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, musofirda yurgan aka ukalar, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aziz yurtdoshlar, navbatdagi darvozamizni o'z joyiga olib kelib, chiroyli qilib установка sini qilib berdik. Bu darvozamizni Namangan viloyati, Yangiqo'rg'on tumani, Xo'jaqishloq qishlog'iga olib kelib o'rnashtirib berdik. Albatta, xonadon egalari o'zlari yoqtirgan fasonni tanlashib, darvozalar katalogimizdan заказ qilishganda, xudo xohlasa, mana joylariga olib kelib, chiroyli qilib установка sini qilib berdik. Darvozamiz размер i, aziz yurtdoshlar, eniga 3,55, bo'yiga 3,65 размер da bo'ldi. Darvozamiz asosiy стойка qismi o'ng'o'llik profilda bo'lgan, uchlik стена li profilda bo'lgan, aziz yurtdoshlar, va qovurg'a profillari darvozamizni 8 ga 4lik, 1,7lik стена li profildan qilganmiz. Ikkilik лист da yasalgan bir qavatli ручной работа darvozamiz juda ham chiroyli, ideal holatda chiqdi, aziz yurtdoshlar. Darvozamiz o'zlaring ko'rib, mana baho berishlaring mumkin. Краска siga to'xtalib o'tsak, мокрый asfalt цвет da, albatta quyosh nuriga, yog'ingarchiliklarga chidamli, sifatli краска lardan foydalanganmiz. Albatta, kimga shunaqangi sifatli temir darvozalar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab.